O'zi odatda mayitni oldida o'sha bir inson bu dunyodan ketayotganda o'tirib unga ayb deb bo'lmaydi-da, balki o'zi qaytarib o'tiradi. Shayton aytma deb turadi. Boshiga kelib o'tirib oladi, shayton aytma, aytma deydi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nestağfiruhu ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmatullahi ve barakatuhu. Bitta hikayeni sizlerge aytib bermoqchiman azizler. Büyük muhaddis olim bo'lganlar, Abu Zur'a Razi rahmatullahi aleyhi, muhaddis bo'lganlar bu kişi, hadisten ders berganlar. Abu Zur'a Razi rahmatullahi aleyhi bu fani dünyadan ketar vaqtlarida ularning eng yaqin shogirdlari Abu Xotim Razi va Muhammad ibn Muslim rahmatullahi aleyhi molar oldilariga kirdilar. Ustozlari jon beryapti. Necha yil ustozdan hadis darsini olgan. Endi shogirdlar ustozni oldida o'tirib, o'zlariga necha yil hadisdan dars bergan ustoziga siz la ilaha illalloh kalimasini talqin qilgani xijolat. Qana qilib aytamiz deyapti. Lekin ustoz bu kuni aytmayaptilar. Ular xijolat bo'lyapti. Oxirgi kalimasi ustozimizni la ilaha illalloh bo'lsa edi deb orzu qilyapti. Lekin ularni ayta olmayapti. O'zi odatda mayitni oldida o'sha bir inson bu dunyodan ketayotganda o'tirib unga ayt deb bo'lmaydi-da, balki o'zi qaytarib o'tiradi. La ilahe illallah'ını kaytarıp oturadı, şayet ki eşitip şunu kaytarsa. Çünkü şunu soranımızda şaytanın vasvasası bile aksi bop getip kalış mümkün. Şaytan aitme deyip duradı. Başa gelip oturup ola şaytan aitme aitme deydi. Lekin halige iki şagird büyük muhaddisti aldı da şunu kılgeneyem adab, özlerine adab seneme yaptı. Şunda ular Muhammed ibn Muslim rahmetullahi aleyhi bilen narigi şagirdleri bir yol oylaştı. Jon berar holatdagi ustozni oldiga kirib, ustoz sizga bir hadis aytib bersak maylimi dedilar. Bir hadis aytib beraylik dedilar. Ko'zlari bilan ishora qildi, ayt deb. Muhammad bin Muslim rahmatullohi alayhi quyidagi hadisni o'qidi. Hadis birasizlar odatda falonchi pistonchidan, u undan, bundan deb rivoyat qilib aytilib, payg'ambarimiz alayhisolamgacha aytiladi. Mana shunday rivoyat qilinadi. Sanatlar Muhammed ibn Muslim rahmatullahi aleyhi sanaşta başladılar. Menga Zahhak ibn Mahlad Abdulhamid ibn Cafer'den rivayet kılınken, o ise Salih'ten rivayet kılınken demokçu bulup, o Salih dedi yu, ustasının haletinin ağırlığından yığılabı vardı. Hadisinin kalganını ayet almaya kaldı. Fakat o şey ahbitte ravi Salih'e kegen de tohtap kaldı. Yığılabı vardı, ayet almadı. Çünkü netçi ilik ustasına ayrılı yaptı. Yonlarda turgan ikkinchi shogirdi Abu Zur'a rahmatullahi alayhi buni ko'rdida oldilariga kelib Abu Xotim rahmatullahi alayhi qaytib keldida "Men aytaman" dedi narigi sheriklari. O'tirib bu kishi ayta boshladi. Bizga Mundor aytgan, unga Abu Osim Abdulhamid aytgan, Abdulhamid ibn Ja'fardan rivoyat qilgan, ibn Ja'farga solih dedida bu ham solihga kelganda yig'lab yubordi. Ayta olmayapti. Ustoz esa jon berar holatda yotibdi. Shunda Abu Zur'a rahmatullahi alayhi ikkala shogirdga qaradida ustozlar shunaqa bo'lar ekanda o'tkazmayni dedi. Uzni o'rnidan o'tkizdi. Ustozning nazdida shogirdlari hadisni bilmayapti. Ustozning nazdida shogirdlar hadisni bilmayapti. O'tkazinglar meni dedi. Hadisni yotib aytmayapti-da azizlar. Hadisni yotib aytmayapti. O'tkizinglar mana dedi. Shu zotni o'tkizishdi. Ustozi boshladi. Eshitdinglar deyapti shogirdlariga qarab. Bizga bundor aytgan. Unga Abu Osim Abdulhamid ibn Ja'fardan rivoyat qilgan, u Solihdan, Solih ibn Abu G'aribdan, u esa Kasir ibn Murra Hazramiydan, u Muoz ibn Jabaldan rivoyat qilgan. Muoz ibn Jabal payg'ambarimiz alayhi salomdan eshitib quyidagini aytadi. Kimning oxiriga gapi la ilaha illalloh bo'lsa u jannatga kiradi deb shu hadisni aytib, kimning gapi oxirgisi la ilaha illalloh deb jon bergan ekanlar.
eng oxirgi o'sha Allohning xil lafzi bilan jon bergan ekan. Kimning oxirgi gapi la ilaha illalloh bo'lsa deb la ilaha illalloh deganda joni chiqib ketgan ekan. Ustozlarini bu holatini ko'rgan shogirdlar ta'sirlanib yig'ladilar. Hatto oxirgi holatida ham kalimani to'g'ri aytkizdirib, hadisni to'g'ri aytib, tillarida shu kalimani aytib ketdilar. Shogirdlar buni aytkizdirdilar va o'zlari shunday xursand bo'ldilarki, ustozining oxirgi kalimasi la ilaha illalloh bo'lganligini. Bizda ham qorilarimiz, qordadalarimiz borki, jon berar holatda shogirdlari chiqib chilyosin qilamiz deb yosinni o'qiyotganda adashib ketganda jon beryatib luqma berib olamdan o'tgan qorakalarimiz bor. Luqma berib shogird o'qiyapti, adashib ketsa shu holatda luqma berib o'qiyapti. Shunday büyük qordadalar borki, dars berayotganlarida darsini xatosini to'g'rilab turgan holatlari bor. Nima uchun? Chunki ular mana shu Qur'onga bo'lgan muhabbatlari yoki hozirgi muhaddis ustoz kabi la ilaha illalloh kalimasi bo'lgan muhabbatlarni nafaqatgina tilida, balki qalblarida edi azizlar. Iloji bo'lsa boshqa so'zlarni, g'ibat, ig'vo, yolg'on yashiq, hamma narsani to'xtatib, tilimiz taomdan bo'shadimi, boshqa dunyoviy o'zimiz ishlarimizdan bo'shadikmi, darhol la ilaha illallohni aytish kerak. Alloh azza va jalla hammamizga mana shu kalimani oxirgida aytishlikni nasib qilsin. Bu kalimani aytar ekanmiz, la ilaha illalloh kalimasi bilan Alloh taolo bir bandani jannatga kirgizib yuborarkan, qancha gunohini kechirib birgina shu kalima bilan uni almashtirib yuborarkan, bugun bir jamiyatda yashayotgan bizlar la ilaha illalloh degan yurtdoshimizni, dindoshimizni xuddi shunaqa kechira bilishimiz kerak. Bitta jamiyatda yashayapmiz. Mingta xatosi bo'lishi mumkin. Lekin xatoni kechirguvchi Alloh taolo ekan, bitta kalimaga almashtiryapti. Nega biz bitta safda namoz o'qib turib ham kechira olmaymiz? Bitta yurtda yashab, bir mahallada yashab la ilaha illalloh deb turgan odam, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga iymon keltirib turgan odam, demak bizni do'stimiz. Un bilan hech qachon uni haqqiga xiyonat qilmasligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhi salamda boshqa hadislari bor. Qiblamizni qibla degan, kitobimizni kitob degan, mana shunday payg'ambarimizni payg'ambar degan kimsa bizga do'st bo'lishligi va uni qoni, nomusi, obro'si boshqalar tomonidan to'kilishi harom deb bizga o'rgatilgan. Tamom, biz shunday bo'lishimiz kerak. Mana shunda biz o'sha kalimaga hurmat ko'rsatgan bo'lamiz azizlar. Alloh taolo hammalarimizni La ilaha illalloh kalimasiga sadoqat bilan hayot kechirishlikni nasib qilsin, duo qilamiz. Duoga qo'l ochtirgan hammalarimizni ko'targan qo'llarimizni Ka'batullohga yetkizgin ya Rabbi. Xonadonlarimizga obodlik, vatanimizga tinchlik bergin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xalqi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya rahmon. Allohu akbar.